Turizm shiddat bilan o'sib borayotgan joyda albatta mehmonxonaga talab bo'ladi. Zomindan turizm o'chog'i tabiat qo'ynida tayyor mehmonxona yetmaganiga rad qilib bo'lmaydigan takliflar bilan. Ko'ring, sizni aniq qiziqtirib qo'yadi. Ushbu mehmonxona Jizzax viloyati, Zomin tumani, Duoba qishloq fuqarolar yig'ini Sufa maskanida joylashgan. Umumiy yer maydoni 1.3 gektarda. Mehmonxonada 116 ta xona bor. 232 o'ringa mo'ljallangan. Shundan 12 ta lyuks, 8 ta polulyuks va 96 ta standart xonalari bor. Ushbu mehmonxona narxi 173 milliard 456 million so'mni tashkil qiladi, lekin shoshmang, sizni qiziqtirib qo'yadigan taklif Asaka bankda bor. Boshlanishiga 15% ni bering. 7 yil muddatga bemalol bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Ham foydalanasiz, ham pulini 7 yilda sekin qaytaraverasiz. Foiz stavkasi Markaziy bank asosiy stavkasi bo'yicha hisoblanadi. Shoshiling, ulgurib qoling. Bunaqa joylardan, zomindan tayyor mehmonxona har doim ham sizga chiqurmaydi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.